Assalomu alaykum, Rahmat tuzukmisiz? Charchamasdan. Mana qilgan ishlaringiz, Xudo xohlasa, baraka topadigan ekan. Ovqatlar ham, Xudo xohlasa, zo'r bo'lyapti mana. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Qilgan mehnatlaringizga rozi bo'ling. Tandirlarimiz zo'r chiqdi. Xudo xohlasa, taylari ham, hamma yoq. Mana bu endi tandirni yonboshiga холодильник o'rnatsak, mana рабочий stollaringiz, mana mayillarga gazlarni bugundan, Xudo xohlasa, qo'yamiz. Gaz purkatiladi. Qozonlaringiz mana, qozon qo'yadigan joylaringiz, samovar. Samovarga zo'r chiqqan. Samovar ham zo'r ekan. Mana bu 60 talik qozoningiz. Xudo xohlasa, yaxshi ishlaringiz tekis ekan. Ishlaringiz ma'qul keldi. Lampalaringizga ham, lampalar ham chiroyli chiqdi, Xudo xohlasa, ko'ngildagidek ishlar bo'ldi. Ilohim, qo'lingiz dard ko'rmasin. Рабочий stollaringiz ham ko'ngildagidek bo'ldi. Xudo xohlasa, умывальник lari ham, Xudo xohlasa, chiroyli chiqdi mana. Qo'lingiz dard ko'rmasin, usta.